Bahorda emas, yozda emas, kuzni ayni o'rtasida mana bunday o'rik daraxtlari shu xonadonda meva qilib yotibdi. Farhod aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'liqlar yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Hammalari? Bu o'rikni yeb ko'rsam bo'lardi. Bemalol yeb ko'ring mana. Bu rostdan ham dehqonchilik. Aka, buni oktyabr oyida, endi kuzda pishyapti-da bu. Kuzgi o'rik, ha. Buni qanaqa qilib uddasidan chiqdi? Bu necha yildan beri meva qiladi va buni navi qanaqa buni? Bu yaqin 8-9 yildan beri mevasini olaman o'zim. Avvalda o'zim ham ishonmasdan falon joyda shunaqa nav bor ekan. Oktyabrda 25larda pishar ekan, shunaqa nav bor ekan deganda ishonmagandim o'zim ham. Borib oqtarib topib, ko'zim bilan ko'rib sentyabr oylari edi. Borib haqiqatan qarasam shoxida turibdi. Endi sarg'ayishni boshlagan. Qiziqib haligi kaltakdan 3-4 ta pindik olib kelib, mana shu ikkita o'rikni ekib, yovvoyisini ekib, payvand qildim haligini. Yaxshilab payvand qilib qaradim, Xudoga shukr, mana mevani olyapmiz-da mana. Boshida o'zim ham ishonmagandim, mana haqiqat bu narsa. 4 kunlarda gruppaga tashladim endi. Bir boshqalar ham bir og'zi tegsin, bir yangilikdan otaxonlar, hoji onalar og'zi tegsin degan maqsadda. Bu Qirg'izistondan ham keldi, ishonsangiz. Bu yog'i Qo'qondan, Namangandan kelib ko'zlari bilan ko'rishib, rasmga tushib ketishdi, yeb ko'rishdi. Endi narxga keladigan bo'lsak, 50 mingdan desam, og'rinmasdan olib ketishdi. Shunaqa bizni Quvada kuzda ham, qishda ham mevalar daraxtda turadi. To'g'rimi aka? Albatta. Xudo xolasa. Dehqonlarning mirishkorligi. Daromad asosiy nimadan endi Farhodjon aka? O'zi asosiy ishim sizga ma'lum, Tolmazor masjidida noib imomman. Yaqin 20 yildan beri imomlik qilaman. Dehqonchilik bilan, chorvachilik bilan shug'ullanib, shunaqa dekorativ archalarni olib kelib yetishtirib, ularga bir shakl berib, ana uni xalqimizga ko'kalamzorlashtirishlariga nima o'tkazib, Xudo xolasa. Demak, tomorqadan unumli foydalanyapsiz. Unumli foydalanaman, Xudo xolasa. Yaxshi. Bu ko'chatdan ko'proq qilish niyatim bordir, Farhod aka? Xudo xolasa, bu yil 10 sotikka danak ekib, ko'paytirib, endi xalqimizda ham og'zilari tegsin shu narsadan. Har qimmat olib yeyvermasdan o'zlaridan bo'lsin degan maqsadda harakat qilyapmiz endi, Xudo xolasa. Hozir oldi, yarim.